Masharip haqida ham ma'lumot oldim hamdamov dostonbek va gol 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 qanday qilib xursand bo'lmasdik bundan, do'stlarim bunday gollarda galiba zarbalaridan gol urmoqdamiz bu jonli devorni har qanday terma jamoa qo'yishi mumkin dostonbek hamdamovdan chiroyli gol chiroyli gol ikkiyu nol rostonbek hamdamov ham biladi jalolga nima deganini eshitdingizmi men ham bilaman dedi gol urish bilan shundoq qaradi shunday ishora ki men ham bilaman bunday gol urishni degandek bir biridan chiroyli egizak gollar deymizmi deb nima deymiz biri chap oyoqda ikkinchisi o'ng oyoqda haqiqatdan ham chiroyli gol jonli devorga hozir biroz ayb qo'yish mumkin bu yerda chunki mana ochilib ketdi lekin to'p joyli devorning ustidan o'tdi va darvoza to'ridan joy oldi